Ishtahangiz ochilib ketdimi? Unda videoni o'tkazib yuborishga shoshmang. Trenerlarni hamyonbop usulda tayyorlaymiz. Iliq sutga shakar, tuz, дрожжи, tuxum qo'shib aralashtirib olamiz. Ustidan un qo'shib aralashtirib olib, erigan sariyog'ni qo'shib 8-10 daqiqa xamirni yaxshilab mushtlab olamiz. Ustini selofan bilan yopib 1 soatga iliq joyga olib qo'yamiz. Xamir oshguncha заварной krem tayyorlab olamiz. Tuxum bilan shakarni yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Vanilin solib yaxshilab aralashtirib olib, sut solib, kremni gazga qo'yib, quyilguncha tinmay aralashtirib turamiz. Gazdan olib kremni sovutib olib, haroratli sariyog'ni mikserda yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Kremni bir qoshiqdan solib yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Bu orada oshgan xamirimizni yaxshilab mushtlab olib, teng 16 bo'lakka bo'lib olamiz. Pergament qog'ozidan 16 ta shunaqa to'rtburchak kesib olamiz. Xamirlarimizni zuvalachilik qilib, ustini ozgina bosib qo'yib, pergamentlarimizni ustiga terib chiqamiz. Selofan bilan yopib, yarim soat tindirib qo'yamiz. Oldindan qizdirilgan o'simlik yog'ida past olovda ikki tomonini chiroyli qilib qizartirib pishirib olamiz. Berlinerlarimizni sovigandan keyin shakar upasiga yaxshilab dumalatib olamiz. Yonidan cho'p bilan teshib, ichida ko'rsatilgandek qilib ichini krem bilan to'ldirib olamiz. Пирожный larimiz tayyor. Video yoqqan bo'lsa, yurakchani qizartirib, videoni yaqinlaringiz bilan ulashing. Balki sizga tayyorlab, sizni mehmonga chaqirar.